Muammoni yechish uchun albatta sizga kuch kerak. Keling, muammoni yechish uchun kuch topish mashqini bajarishni o'rgataman. 10 daqiqa davomida bajariladigan bu mashq uchun istasangiz ko'zingizni yuming, istasangiz menga qarab gaplarimni tinglashingiz mumkin. Bolalik, go'dak paytlaringizni xotirlang. Har bir erishgan yutuqlaringizni eslang. Faxrlansangiz arziydigan voqea hodisalarni yodga oling. Sizga og'riqli zarba beradigan xotiralarga boshqa nazar bilan qarang. Yuzingizga mahzunlik beradigan xotiralarga rahmi keladigan odam nazari bilan qarashdan voz keching. O'smirligingizni, bo'yingiz cho'zilib qolgan pallalarni eslang. Do'stlaringizni, yaqinlaringizni ham yodga oling. Sizni ojiz qiladigan, uyaltiradigan, qiynaydigan xotiralarga boshqacha munosabat bildiring. Birinchi yutug'ingizni, birinchi marralarni, birinchi fidoilikni xotirlang. Yo'lsiz qolganman degan o'ylaringizni, bu meni kuchli qilgan degan so'z bilan yakunlang. Hayotingizdan yo'qolgan, adashgan, orqadan zarba bergan insonlarni ham xayolingizda bir yo'qling. Ularga yaxshilik tilagan holda fikrlaringizni yakunlang. Yomon odatlar, mutxish kunlar, soxta ovozlarni ham eslang. Ulardan qutulgan kunlarni ham yaxshilik bilan eslab ko'ringchi. Sizning xayollaringizga kelgan xushbo'y iforni ham aniqlang. Dushmanlik qilib xayollaringizdan uchmayotgan nopok hidlarni ham ichingizdan chiqarib tashlang. Birinchi imtihon, so'nggi imtihon, kundalik imtihon degan iboralardan so'ng ham qandaydir xotiralar uyg'onadi. Ushbu xotiralarni ijobiy so'zlar bilan yakunlang. Birinchi ishlagan pulingizni eslang. Birinchi hadiyangizni, birinchi ehsoningizni ham yodga oling. Uzoq vaqt sog'inch tuyg'usini sizni qiynagan pallalarga ham bugungi kun bilan baho bering. Sizning qo'lingizga qarab turgan qo'llarni tasavvur qiling. Siz kimningdir qo'llariga qarab turibsizmi? Shu insonlarning hammasiga yaxshilik tiling. Endi ko'zingizdan oqqan yoshlarni, chizdagi yosh xaltasi nima uchun atalganligini ham o'ylab ko'ring. Bu xotiralarning ichida baxt tushunchasini his qiling. Go'yo miyangizning ichida baxt idishi bordek. Shu baxt idishi necha foizga to'lgan? Baxtsizlik berayotgan foiz ichida kelajakdan qo'rqish, hozirgi qiyin vaziyatdagi yechimsizlik, xotiradagi kek, aldov, og'riq va g'amlarni unuta olmaslik bormi? Bu xira baxtsizlikni necha foizga haydab chiqara olasiz? Endi shu baxtsizlikni haydab chiqarganingiz uchun o'zingizni bir maqtang. Siz kuchlimisiz? Yorug' kunlarga loyiqmisiz? Tanangiz o'zingizga yoqadimi? Yuzingizdagi kulgich o'zingizga qanchalik yarashadi deb o'ylaysiz? Siz baxtlisiz. Kuchingiz eng og'ir zarbalarga ham dosh bera olgan aslida. Kuchingiz kechira olgan qalbingizda
kelajakka ichki ko'z yosh bilan emas, yorqin yuz bilan o'ta olganingizga jazm qilganingizdadir. Men 100% baxtliman degan inson balki aldayotgandir. Ammo bugungi baxtimni his qilishga loyiqman degan inson albatta baxtga loyiq. Siz baxtlisiz. Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda. Chapar urib gullagan bog'im o'par edim vatan tuprog'in. Ana shu keng makonda uchayotganingizda ichingizdagi charchoqlarni, g'uborlarni chiqarib tashlang. Muammoni yechish uchun sizni qalbingizga kirib kelayotgan, quyilib kelayotgan seldek, soydek toshqin bo'lib sizga kuch bag'ishlayotgan kuchni his qiling. Osmondan tushayotgan o'sha nur sizni butun tanangizni chulg'asin. Albatta yengaman. Albatta muammodan chiqib ketaman degan qaror paydo bo'lsin. Yelkangiz kuchga to'lsin. Qadamlaringiz shaxtam bo'lsin. Fikrlaringiz shiddatli, qarorli. O'zingiz esa yenga olaman, eplay olaman. Deyoling. Yana bir marta. Siz baxtlisiz. Mana mashq bajardik. Bu mashq sizni, miyangizni kuchli qiladi. Xotirjam qiladi. Eplay olishingizga kuch beradi. Krizis degan so'zni hamma eshitgan. Krizis? Krizismi bu? Qanaqa krizis deyishingiz mumkin. Krizisning muammodan farqini ajrata olmasangiz, bu haqiqiy krizis. Ya'ni muammo real muammo va muammo emas holat, krizis bor. Masalan, zilzila bo'layotgani krizis. Ammo keyin nima bo'lishi va sizni qanday vaziyat kutayotganligini baholay olmayotganligingiz bu sizni muammo kutishingiz. Miyangiz ichida muammo. Shu ko'lamdagi muammoli vaziyatni miya krizis deb qabul qiladi va unga baho berishga ojizlik qiladi. Muammoni ko'ra olgan aql yechim qidira oladi. Muammoni topa olmagan aql uni oddiy holat deb o'tib ketaverishi ham mumkin. Shuning uchun eng ko'p krizisga uchragan aql, eng ko'p muammo topayotgan aql aslida juda ko'p bilimlar bilan ko'p qirrali o'y yurita olayotgan aqldir. Nima qilish kerak? Fikrni kamaytirib, aniq va lo'nda kichik qismlarga bo'lingan muammolarni yechishdan boshlash zarur. Hayotda krizga uchragan insonlar kuchli bo'lishadi. Krizis qarama-qarshiliklar girdobiga tortadi. Krizis yo'lsizlik emas, u insonni ruhan ulg'ayishga imkon beradi. Krizis sababli do'st-birodarlaringiz, yaqinlaringiz, pulingiz, mavqeingiz qisqarib ketadi. Bu qonuniyat. Sevin sopa, siz qayerga ketdingiz deyotgan bo'lishingiz mumkin. Mana men o'rnimdan turdim. Va men ketishga joylandim. Men ketdim. Deylik, nimani yo'qotdim? Men stuldan uzoqlashdim. Mening oldimda ruchka, daftarlar yo'q. Men ketdim bular tashab. Har bir muammoli vaziyat va krizis sizdan imkoniyatlarni yaqinlaringizni olib qo'yadi. Qaysidir insonlarni yo'qotasiz siz va boshqa insonlar topish uchun uzoqlashasiz. Muammo har doim sizdan yulib oladi. Keraksiz insonlarni yulib oladi.
sizni boshqa qatlamga, boshqa imkoniyatga, boshqacha fikrlashga olib ketish uchun sizdan yulib oladigan muammoni bir tishlab oladigan holati bor. U nimanidir sizdan oladi. Siz nimanidir tashab ketasiz. Muammo mana shu yerda qolishi uchun ham tashab ketasiz uzoqlarga. Va muammoni yo'qotilishi kamroq bo'lganda siz hayotga erishgan imkoniyatingizni, pulingizni, yaqinlaringizni yo'qotmasdan muammo yechishingiz bu muammoni talofatsiz yechishingizdir. Juda ko'p talofat bo'lishi mumkin, ammo talofatni kamaytirish muammoni to'g'ri yechishga imkoniyatni to'g'ri baholashga undaydi. Buni otini tahlil deb ataymiz. Muammoni yechish uchun sizda qaror chiqarish vakolati bormi? Kim orqali muammoni yecha olasiz? Bu insonni aniq otini yozing. Agar siz bo'lsangiz, bu menman deb ismingizni yozing. Muammoni yozib bo'lgandingiz, endi buni yechadigan inson deb ismini yozing. Muammoni yechishiga bog'liq emasmi? Kimchi qaror chiqarib berishi mumkin muammoni yechish uchun? Bu insonni aniq ismini yozing. Agar siz bo'lmasangiz, u kim? Aniq ismini yozing. Muammoni yechishga vaqt kerakligini bilib turib, sabr qila olmayapsizmi? Muammoni qancha vaqtda yechishga majbur ekanligingizni yozing. Muammo qanday yechim topsa sizni qoniqtirishi va o'ziga ayn va o'zingiz aniq ayta olasizmi? Mana qanaqa bo'lsa, qanaqa yechim paydo bo'lsa sizga yoqadi. Aniq ayta olasizmi? Qanday yechim istayotganligingizni va kimlardan talab qilayotganligingizni aniq yozing. Mana biz muammoni yechish uchun qadam qo'ydik. U qanaqa muammo bo'lishdan qatingiz. Men sizni oilangizga pul olib bera olmayman. Siz oilangiz ichidagi muammoni yechish uchun vaqt sarf qila olmaysiz. Ammo bitta narsa to'g'ri. Kim yecha oladi degan savolga aniq yozing. Siz bo'lsangiz men deb yozing. Boshqa odam bo'lsa boshqa insonning ismini yozing. U inson qancha vaqtda yecha oladi? Bu sizni qoniqtiradimi? Yozing. Agar bu inson yecha olsa, ammo yechishni istamayotgan bo'lsa, sizning muammoingiz boshqa. Shu insonni muammoni yechish uchun ko'ndirish u sizning muammoingiz emas, ammo o'sha yechim sizga kerak. Siz bitta yo'lingiz bor, uni ko'ndirish, chunki siz buni muammoni yecha olmas ekansiz. Qachonki siz mana shu yo'l bilan muammoni yechish boshlaysiz, ya'ni avval qog'ozga yozib olasiz. Siz to'g'ri tahlil qilishni o'rganasiz. Qog'ozga muammoni aniq yozing, bittasini. Bu inson muammoni paydo qilgan inson kim? Kim yecha oladi? Uni ham otini yozing. Agar yecha oladigan odam siz bo'lmasangiz, u kim? U bilan qanday qilib bitim tuzib, qanday qilib shartnoma tuzib, qanday qilib uni ko'ndirib, qanday qilib ertadan kechgacha mana shu muammoni yechishga unday olasiz? Buni ham yozishingiz kerak. Qancha vaqt talab qiladi muammoni yechishingiz uchun? Shu vaqt ichida muammoni yechib bo'lganingizdan keyin olgan foydangiz qanchalik sizga yordam beradi? Hammasini yozishingiz kerak. Bugungi mashg'ulotimizda siz qog'ozga bayon qilishni, muammoni qog'ozga to'g'ri bayon qilishni o'rgandingiz. Agar siz o'qishga kira olmagan bo'lsangiz, aniq yozing. Qachon kirmoqchisiz o'qishga? Nima uchun? Qanchalik bu sizga sizning vaqtingizni
olish kerak. Kim hamkor bo'lishi kerak? Avvalgi yo'lingizni takrorlasangiz to'g'rimi yo'qmi? Hammasini yozishingiz kerak. Va albatta muammoning yechimi bor.